ulug' tengri tolo toilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, xabarlar dasturimizga xush kelibsiz Bugungi yakshanba bir ming yil qavs oyining ikkinchisi usoat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad muhammadshariyeva razzoqiyor bek TV tvy tolibon guruhi tomonidan javujon viloyatining fayzobod tumanini gurjak tepa amniyati postasiga qarshi bajarilgan hujumda mazkur posta tobblar nazoratida o'tgan ushbu tumanni v alifshoekti aytishicha mazkur postaga qarshi toliblar tomonidan hujum bo'lgandan keyin amliyatiy kuchlar taktikiy ahabnishillak qilgan ro'zgon viloyatida afg'on harbiylari va Taliban guruhi orasida yuz bergan to'qnashuvva havoiy kuchlar tomonidan bajarilgan havoiy hujum oqibatida 31 bir qurolli tolib halok bo'lgan milliy mudofaa vazirligi orqali tarqalgan xabarnomada yozilishicha toliblar eslangan viloyatning kizob tumanidagi al kuchlar postlarga qarshi hujum etishni qasd qilgan edi biroq maqsadga yetmasdan ikkala tomon orasida to'qnashuv yuz berib va havoiy hujum ham bajarilgan natijada 31 bir tolib halok bo'lib va bu guruhning boshqa 23 o'zvi ham yaralangan tolibon guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan mamlakat poytaxti Kabulda amalga oshgan amaliyotda muhaddar moddalarning qochoqciligga aybli 6 nafar ushlangan ichki ishlar vazirligi tomonidan tarqalgan xabarnomada kelishicha milliy polis kuchlari orqali bu viloyatning turli mantiqalarida bajarilgan amaliyotlarda 6 nafar qochoqcha ushlangan pandahor viloyatida amnatik kuchlar va tolib qurollari orasida yuz bergan to'qnashuvda 13 talab tolib halok bo'lgan milliy mudofa vazirligiga ko'ra ushbu viloyatning panjvoiy jeray va shoaliku tumanlarida ikkala tomon orasida yuz bergan to'qnashuvlarda 13 talab tolib halok bo'lgan Talablar ammo bu haqda nazar bermagan hozir esa tashqi xabarlar sudiy arabiston tashqi ishlar vaziri Faisal ibn Farhon ju bayden yetakchiligi bilan amerikaning kelasi davlatini o'rta sharq suboti uchun ta'sirli deydi u Reuters bilan gaplashar ekan ju bayden rahbarligidagi qo'shma yillar davlatini mantiqa uchun foydali bilgan u amerika va arabiston orasidagi 75 yillik o'tmish to'g'risida to'xtab amerika bilan bo'ladigan har qanday so'zlashuvni ijobiy o'rni bor degan vaniyada bir mahkama tramp kampaniya tomonidan millionlarcha rayni botil e'lon qilishni uchun bo'lgan istaknomani rad qilgan qozi metyo bran qonunni naq qiladigan tramp istodi tomonidan bo'lgan bu istak bahosiz edi deydi bu qaror bilan saylov natijasida jo baydenni na g'olibligi yanada aniqalandi u 80 ming ovoz farqi bilan trampdan yuqori turgan bu jarayon turamni mag'lubiyatni g'oliblikka o'zgartirish uchun bajarayotgan harakatlarni foydali emasligini ko'rsatayotgan saylardan biri bilingan u hozirgacha mag'lubiyatni qabul qilmagan va ozarbayjon va armaniston davlatlari orasida kelishilgan otash kesin qaroridan keyin yuqori martabali bir rusiy ayat Ayrovon va bokuda safar qilgan uchala mamlakatlar jai raislarini huzurida imzo bo'lgan otash kesin qarori noyobar oyining 9 tunidan boshlab amalga oshdi hozir esa tashqi ishlar difo sog'liq, bosh vazir o'rinbosari va boshqa necha maqomlar ishtiroki bilan mushtarak tashkil topgan rusiy ayat ikkala mamlakatlarni ko'rib chiqdi. aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilari bizni xabarlarimiz ana shulardan iborat edi bek yoylarida qoling xayr